Bugungi kunda jamiyatdagi ijtimoiy masalalar, ijtimoiy kamchiliklar talaygina. Jamiyatimizga rivojlanib borayotgan illatlardan bittasi giyohvandlik. Hammamizga bir erish tuyuladi. Qanday giyohvand bo'ladi? Chilimxonalar ko'paygandan ko'paygan. Laba hovuzda, karvon saroyini oldida qozi kalonni masjidlari bor. Laba hovuzning masjidi. Masjidning ichida chilimxona bor. Masjidning ichida. Masjidning mehrobini kirib ko'rsangiz, uni oshxona qilgan. Chilim tayyorlaydigan joy qilgan. O'shani egalari ham kim biladi namoz o'qir? Kim biladi bir xudodan umidi bordir? O'shalar ham bir yilida bir martami bir yaxshilik qilar. Masjidning mehrobini qarasangiz, masjidning mehrobi asl holatda turibdi. Shu 1700-yil qanday bo'lgan bo'lsa shunday turibdi. Kirib faqat yig'laysiz, tamom. Lekin qadri gul bulbul bidonat. Qadri gavhar gavhari. Qadri zar zargar bidonat. Qadri qambar roali. Zar qadrini zargar biladi. Unga farqi yo'q, masjid bo'ladimi, madrasa bo'ladimi va hokazo. Farqi yo'q. Nima bo'lsin? Foyda bo'lsin. Chilimxona bo'ladimi, boshqa xona bo'ladimi? Farqi yo'q. Ana o'shalarga aytishimiz kerak. Men aytsam, siz aytsangiz, bu aitsa, u aitsa oxir insofga kelar. Duo qilishimiz kerak. O masjidlarni bobo kalonlarimiz bu uchun qurib ketmaganlar. Agar bilsalar ediki, masjid shu holatga keladi, buzib yer bilan yakson qilib ketardilar. Va bilaylik, ajdodlarimizni meroslariga mana shunday sharmandalarcha munosabatda bo'layapmizmi? Bizdan keyingi avlod bizlarga mana shunday sharmandalarcha munosabatda bo'ladi. Qabrimiz ustiga kelib, hojini kresni o'rnatadi, ketadi. Haqqi shu edi bularni dedi. Bularni haqqi shu edi dedi. Mana shuning uchun azizlar ayollarimizni tarbiyalamog'imiz, uchun o'zimiz tarbiyali bo'lmog'imiz darkor. Inshaalloh ilmga oshno bo'lib, ilmga oshufta bo'lib, inshaalloh yaxshi yo'lni tutmog'imiz darkor bo'ladi. Vafo ahliga Alloh vafo beradi, jafo ahliga jafo beradi. Shogirdlarni yaxshi tarbiyalamog'imiz, chiroyli ularga munosabat muomalada bo'lmoqligimizni Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga nasibu muyassar aylasin. Xonadonlarimizni iloho ahli ilmning qiblasi bo'lmog'ini, iloho olimlar, ahli ilmlar keladigan xonadon bo'lmog'ini Alloh nasibu muyassar aylasin. Alloh taolo barchalarimizga yaxshilik bersin. Dunyo va oxirat saodatmandligini bersin. Robbana atina fid dunya hasana va fil axirati hasanatan va qina azabannor bi rahmatika ya rahim.